Kampir titroq bujur qo'llari bilan yana xat yozay deb qalamin oldi. Kechiringlar meni, rost uyalaman. Ammo meni yillar shu kuyga soldi. Bolalarim, butkul unutyapman o'tgan ishlar, hatto tanishlar ismin. To'shak yig'ishga kuch topa olmayapman. Supura olmayman hovlimiz yuzin. Allaqachon barin qo'ydim unutib. Qanday dorilarni ichishimni ham. Bu narsalarni uyda yo'qotib, qo'shnining uyidan topaman ba'zan. Har bir qadamingiz eslayman intiq. Eslayman ilk ona deganingizni. Eslayman ko'chada qolgan tashlandiq it mushukni olib kelganingizni. Eslayman o'yinchoq talashib kulib quvganingizni ham bir-birlaringiz. Sevinganingizni ilk qorni ko'rib eslayman birinchi sepkinlaringiz. Qarang, bugun zo'rg'a bosaman oyoq. Menga qiyin hatto bir kulib qo'ymoq. Toki sizlar yetib kelgunga qadar kuch topib yashashim kerakdir biroq. Orzuyim ajin bosgan yuzlarim bilan ipakdek sochlarning tubiga cho'ksam. Garchi allaqachon men ortiqchaman, kerakli odamga bir zum aylansam. Bolalarim, meni xo'p kechiringiz. Sizga ortiqcha yuk bo'ldim, dardisar. Netayin sizlarning sog'inchlaringiz zo'r dardli yuk bo'lib yuragim ezar. O'lim sharpasini eshitgan sari sizlarni bir bora quchgim keladi. Bir soat, bir lahza ko'ksimga bosib, so'ng xotirjam ko'kka uchgim keladi. Xatni yozib bo'ldi kampir. Ichma-ich qatladi, avaylab javonga qo'ydi. Qayga jo'natishni eslolmaydi hech. Lek yetib borishini ichdan tuydi.